Kitob tumani markazdan 40 kilometr uzoqlikda joylashgan Juvoz qishlog'i o'zining betakror tabiati bilan farqlanadi. Biroq manzilga yaqinlashganingiz sari kayfiyatingiz tushishi aniq. Sababi ichki uylar anchagina ta'mir talab. Manzildagi eng katta muammo bu 67 sonli, atigi 10 tagina xonasi bo'lgan maktab binosidir. Bino kichikligi sabab kutubxona va ma'naviyat zali haqida gapirmasa ham bo'ladi. Maktab 2011 yilda qurilgan bo'lib, o'shanda 180 o'ringa mo'ljallangan edi, ammo hozirda bino 300 nafarga yaqin o'quvchini sig'dirishga majbur. Binoning ko'rinishining o'zi qo'rqinchli, ichki qismini esa siz tasvirlarda ko'rmoqdasiz. Biroq 67 sonli maktabning o'quvchilari va o'qituvchilari jismoniy tarbiya fani o'tilayotganda aynan har kuni mana shu binodan foydalanishadi. Tobora nurab borayotgan maktab ta'mirlanadimi? Shu kabi savollar bilan manzilga kelgan mas'ulga mikrofon tutdik. 12-24 o'lchamli sport zal hamda 120 o'rinlik qo'shimcha o'quv binosini 25 yilda taklif berib, tuman deputatlaridan sessiyasidan o'tkazib, viloyatga taqdim etamiz. Eng achinarli muammo, maktabga qarashli 60 sotiq yer uchastkasi mavjud bo'lib, shundan 45 sotiq yer maydoni boshqalar tomonidan o'z boshimchalik bilan egallab olingan. Shuningdek, ular ushbu yerga imorat qurib, o'z manfaatlari yo'lida foydalanib kelmoqdalar. Shu sababli ham hozirgi kunda maktab o'quvchilari sport bilan shug'ullanishlari uchun umuman imkoniyat yo'q. Mana bu yerga pazimni tim o'tgan mana. Qarang mana. Sport zal yo'q. Mana shu joyga o'ynatadi. Yomg'ir yog'sa sinfga o'tadi, loy, voleybol, bizaga sport zal ham yo'q. Joylarda egallab turibdi odamlar. Uni o'sha fuqaro egallab turilgan fuqaro o'zi aslida eng achinarli holati shuki, 5 nafar o'zini maktabni o'zini xodimida ular. Hozir yana bir nafari mana 2 moshin tosh tushirdi mana akamga uy quraman deb. Mana ayla. Maktab yer maydonini bir necha 10 yildan buyon noqonuniy egallab kelayotgan fuqarolar, ular bunga haqlimi? Tegishli hujjatlari mavjudmi? Shu savollarga javob olish maqsadida ularning ham fikrlarini tingladik. Maktab noqonuniy, o'sha kadastr ham noqonuniy qilgan. Sizda bormi? Menga ham yo'q. Hech kimga yo'q, bitta bironta insonga qonun hujjat yo'q. Siz egallik qilyapsiz bu yerga, nima? Bu o'sha oilamda bobosining yeri, hamma qurilyapti bitta. Bir nechta asossiz vajlar bilan gapirayotgan fuqarolarga nazarimizda kattaroq va qattiqroq qonuniy chora ko'rilishi kerak. Aks holda ularning gaplaridan maktab yer maydonidan chiqib ketish niyati yo'q. Qonun tomonidan egallab olish holati bo'yicha ish ko'rilgan kadastr agentligi kitob tuman bo'limi tomonidan. Bu bo'yicha bizga tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirganmiz. Hozirgi kunda sudga da'vo ariza kiritganmiz. Sud jarayoni ketyapti. Bu maktabni yer maydoni bo'lganligi uchun baribir yer maydon maktab hududiga qaytadi. Ayni vaqtda manzilda maktab va o'quvchilarning haqqiga xiyonat qilinmoqda. Eng achinarlisi esa bular shu qishloqning aholi vakillaridir. Balki vaziyatni huquqni muhofaza qiluvchi tashkilotlar o'z nazoratiga olar.